Videoni o'tkazib yuboring, baribir bu hech qanaqa kontent emas. Hali ham videoni o'tkazmadingizmi? O'tkazib yuboring dedim-ku. Baribir hech nima gapirmayman. Ha, bo'pti mayli, ko'ndirdingiz. Hozir men sizga DC07 modelini qisqacha obzorini qilib beraman. Bu modelimizning motor quvvati naqd 2000 watt, tezligi soatiga 70 km, bitta to'liq quvvat bilan 60-70 km masofani bemalol bosib o'tadi. Akkumulyatori 72 volt, 32 amper. Oldi orqa jidkisli tormoz bilan jihozlangan. Bundan tashqari himoya uchun to'liq duga bilan qoplangan va masofadan boshqariluvchi ikkita pulti ham mavjud. Bundan tashqari avarenka va parkovka tugmasi mavjud. Eng qulay tarafi, bu skuterimiz orqaga ham harakatlanadi. Qo'shimchasiga himoya kaskasi hamda yomg'irdan pana qiluvchi nimchasi bor. Bundan tashqari, orqasida kengina bagaji hamda o'rindiq ostida ham bagaji mavjud. Videoni shu joyigacha ko'rdingiz. Endi bizni Drongo sahifamizga ham obuna bo'lib ketish esingizdan chiqmasin. Aytgancha, bu modelimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda yetkazib ham beramiz.